Ayni kunlarda yurtimiz bo'ylab san'at ixlosmandlari uchun teatr tomoshalari haftaligi o'tkazilmoqda. Madaniyat vazirligi tashabbusi bilan tashkil etilgan ushbu haftalik barcha davlat teatrlarida eng sara spektakllarning muxlislarga bepul taqdim etilayotgani bilan ahamiyatlidir. Qoraqalpog'iston davlat qo'g'irchoq teatrida ham bolajonlarning talab va qiziqishlaridan kelib chiqqan holda kun davomida 5 seansdan iborat spektakllar sahnalashtirilmoqda. Xo'sh, tomoshabinlar bu teatr haftaligini qanday qarshi olyapti? Bu haqda qoraqalpog'istonlik muxbirimiz Aydana Alambergenova xabar qiladi. Bugungi kunda yurtimiz bo'ylab teatr haftaligi o'tkazilib, sahna san'atiga bo'lgan e'tibor yanada kuchaymoqda. Ushbu haftalik tomoshabinlar uchun o'ziga xos bayramga aylanib, teatrlarning eshiklari keng ochilmoqda. Ayniqsa bu jarayon kichkintoylar uchun alohida quvonchlanmoqda. Ana shunday maskanlardan biri qo'g'irchoq teatri. Bu yerda ertaklar nafaqat aytiladi, balki jonlanadi. Bugun sahnada aktyorlar emas, balki kichkina ammo sehrli qahramonlar jonlanmoqda. Bu yerda qo'g'irchoqlar nafaqat kichkina bolalarning kulgularini, balki kattalarning bolalik xotiralarini ham uyg'otmoqda. 21 martdan 27 mart kunlar aralığında Qaraqalpaq mamlakatlik qo'shiq teatrida kuniga 5 seansdan spektakllarimiz qo'yilib o'tiribdi. Bu spektakllarimiz teatr ixlosmandlarini bepul in'om etiladi. Teatr jamoasining yil davomida amalga oshirgan ishlari ham salmoqli. 2025-yil davomida 310 ta spektakl namoyish etilib, 81 mingdan ortiq bolajonlar bu maskanga tashrif buyurdi. E'tiborlisi, ushbu ko'rsatkich o'tgan yilga nisbatan 10% ga oshgan. Teatrga olib keldim bolalarimni, qo'shnilarimdan eshitib qoldik. Bu yerda bepul spektakl bo'layotgan ekan. Bolalarimiz juda ham xursand. O'zim yoshligimga qaytganday bo'ldim. Aydana Alambergenova, Ali Xudoyberdiyev, Qoraqalpog'istondan.